muddati o'tgan mahsulotlarga kim javob beradi Shu muddati o'tayotgan mahsulotga chegirma berish degan oddiy tushunchani o'zi hali kirib kelgan yo'q buni oqibati nimaga olib keladi zaharlanishga albatta bu nopoklik uchun o'zi javob beradi bizlar bu yoqda turib hammasiga qarsak chalib turishimiz kerak yoki blogerlarimiz bobur aka nima oladi mayli o'sha tashkilotni kuchi yetmas ekan nimaga sizni kuchingiz yetmaydi deputatsiz nimaga o'sha palonchini nomini aytmayapsiz siz tekinga berganingiz uchun yana o'n ikki foiz daromad solig'i to'lashingiz kerak muddati o'tgan mahsulotlarga kim javob beradi oramizdagi odamlar ko'rsatuvida biz bugun aynan mana shu mavzuda to'xtalamiz assalomu alaykum boshladik bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yilning yigirma oltinchi aprelida iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish to'g'risida qonun qabul qilinganligiga qaramay hali hanuz ko'p vatandoshlarimiz shunday qonun borligi haqida bilishmaydi desak xato bo'lmaydi balki shu sababli ham do'kondan yaroqli muddati o'tgan yoki iste'molga yaroqli emas mahsulot xarid qilsalar ham turli xil sabablarga ko'ra uni do'konga qaytarib oborishmaydi ammo aynan shunday mahsulotlar inson sog'lig'iga xavfli ekanligini yaxshi bilishadi bizni ijodiy guruhimiz aynan shahar do'konlarini aylanishgan keling hozir e'tiboringizni monitorimizga qaratamiz va suhbatimizni so'ngra davom ettiramiz marhamat mana bu dж ochilib ketgane rmhao'sha olib tashlash kerakmi yo'qqo o'zi ertaga olib ketishaditashaman bularni firma olib ketadimi demak mana hozir lavhamizni tomosha qildik e, e, aminmanki aynan bizni tomosha qilayotgan tomoshabinlarimiz ham ekspertlarimiz ham aynan mana shunday holatlarga tushishgan to'g'rimi misol uchun sizlarda ham shunaqa holatlar bo'lganmi biz qachon supermarket yoki do'konlardan mahsulotni olib yoki olish davrida uni muddatiga e'tibor berganmiz biz e'tibor bermaymiz biz ishonamiz shu yerdan olgandan keyin yaxshi bir sifatli mahsulot ekanligiga lekin bu yerda agarda shunaqa holatlar bo'ladigan bo'lsa uchta tamoyilni buzgan bo'ladi birinchi bo'lib bu qonun buzilishi bu qonun buzilishini oqibatlari jarima va boshqa yomon bir oqibatlarga olib kelishi mumkinligi ikkinchisi aslida bu asosiysi islomiy qadriyatlarimiz harom va halol pul topish tamoyili ya'ni odamlarni aldab yaroqsiz mahsulotni sotgan odam harom pul topyapti va uchinchisi o'zini vatandoshlariga nisbatan bo'lgan xiyonat xuddi o'g'irliqqa o'xshagan narsa endi buni yechimi qanaqa degan bir savol berish mumkin birinchidan biz o'zimiz e'tiborliroq bo'lishimiz kerak ikkinchidan ho'p yomon muddatlini ko'rdingiz buni faqatgina qaytarib berish noto'g'ri chunki uni boshqa odam xuddi sizga o'xshagan bir qora ko'z sotib olib kasal bo'lishi mumkin boshqa oqibatlarga olib kelishi mumkin shuning uchun birinchidan o'sha holatni ko'rdingizmi darhol federatsiyaga va agentlikka murojaat qilish kerak ana shu do'konda shunaqa ishlar bo'lyapti to'g'ri u ham tadbirkor jazolanishi mumkin lekin har bir inson qilayotgan ishi uchun javob berishi shart va eng muhimi bundan keyin bunaqa nopoklikni qilmaydi va ikkinchi mana yana bitta yo'nalish hozir mana kuni kecha korrupsiyaga qarshi kurashish forumi bo'lib o'tdi u yerda jamoatchilik nazoratini kuzatishga kuchaytirish kı kerak degan fikrlar bildirildi ya'ni jamoatchilik nazorati deganda nimadan tushunamiz jamoa bu biz ya'ni mahalla faollari oqsoqollar ok yoki boshqa o'sha şey, mahallada yashaydigan odamlar to'rtta beshta bo'lib qani do'stim marhamat bir ko'rib chiqaylik mahsulotinglar qanaqa sifati qanaqa qanaqa holatlarda saqlayapsizlar xolodilnigilar ishlayaptimi degan savollarni berish kerak iloji bo'lsa bitta yarimta vrachi olib olish kerak ana shunaqa qilib o'zimiz uchun ozgina o'zimiz ham jon kuydirishimiz kerak bo'ladi rahmat to'g'ri aytyapsiz eng avvalambor o'sha kattalar o'zimizda hamma gap deyapsiz ya'ni biz o'sha muddatiga qarab turib sotib olishimiz kerak lekin hozir aytib o'tdim yana qaytaraman yosh bolalar xarid qilish mumkin bo'lgan mahsulotlar borda ularni ming ularga mana MM <-tonscción> shu narsani o'rgatsangiz ham baribir <Lucaric livest> ular muddatiga qaramay sotib <DVD> oladi to'g'ri aytasiz faqatgina yoshlar emas man o'zim ta'kidladimki biz o'zimiz ham e'tibor bermaymiz ozgina bir joyini aytmasdan ilojim yo'q tadbirkorlarni himoya qilish masalasini qo'yilgandan keyin ular ozgina ba'zilari quyushqondan chiqib ketishgan chunki biz deputat sifatida ko'pincha sanitariya epidemiologiya xodimlariga bozorlarga borganda ulardan qattiq talab qilamiz nega bunga qaramaysizlar nega bunaqa holatlar bor deganda ularni javobi bitta bo'ladi tadbirkorlarga tegish mumkin emas degan maratoriy e'lon qilingan shuning uchun bizni qo'limizga kaltalik qilyapti deyishyapti bu tadbirkorni himoya qilish degani o'zini vatandoshlarini zaharlash degani emas ularni noto'g'ri aralashuvi davlat xodimlarini kelib noto'g'ri e, aralashuvini oldini olish lekin nima qilsang qil degani emas yaroqlilik muddati degani bu demak maksimal, o'sha mh oziq ovqat mahsuloti iste'mol qilinganda bu sanitariya qoida normalari va me'yorlariga javob berishi hamda inson salomatligiga salbiy ta'sir qilmasligi oziq ovqat xavfsizligi deyiladi bu yaroqlilik muddatida demak oziq ovqat mahsuloti xavfsiz hisoblanadi oziq ovqat xavfsizliki sohasida mana ayniqsa yaroqlik muddati bo'yicha haqiqatdan iste'molchilar agentligi hamda federatsiyasi huquqni himoya qilish faoliyat yurishadi shuningdek sanitariya epidemiologiya xizmatiga ham oziq ovqat e, mahsulotlarining xavfsizlik sohasida faoliyat yuritish e, vakolati berilgan endi e, bunda o'sha sanitariya qoida amaldagi sanitariya qoida normalariga rioya qilinishi ustidan nazorat qilinadi bu yerda hozir az ekspertimiz ozgina xatolikka yo'l qo'ydilar tekshiruvlarga maratoriy e'lon qilinmagan ya'ni o'sha tadbirkorlik subyektlarini belgilangan tartibda vakolatli organni xabardor etgan holda tekshirish vakolati bor bizani mutaxassislarimiz tomonidan ham tekshiruvlar davomida albatta o'sha yaroqlilik muddatlariga masalan e, bundan tashqari yana nafaqat yaroqlik muddatiga e'tibor berish kerak bu o'rganish natijasida agar haqiqatdan qonun buzilish holati qayd etilgan bo'lsa unda demak tadbirkorlik subyektiga bo'yicha bu bayonnoma tuziladi o'sha qonun buzilish holati bo'yicha keyin hamma ishga tegishli materiallar e, bu sudga yuboriladi qonuniy chora ko'rish uchun sanitariya epidemiologiyka xizmati xodimlari e, tadbirkorlik subyektlariga nisbatan o'zlari chora ko'rishmaydi buni o'sha bayonnoma tuzilgandan keyin sud organlariga yuboriladi ular tarafidan keyin chora ko'riladi agar fuqarolarga bo'lsa nisbatan unda o'zimizni vakolatimiz bor o'sha choralarni ham ko'rishga keyin yana iste'molchi sifatida ham yana aytish mumkinki mana hozir biza e'tibor berdik mana ekspertimiz ham ju to'g'ri aytdilar jamoatchilik nazorati bu bu ham katta kuch chunki mana tadbirkorlik subyektlari agar hozir oziq ovqat sohasida faoliyat yuritayotgan bir ikki yuz mingdan ortiq bo'lsa respublikamiz bo'yicha har bittasini yoniga o'sha bittadan iste'molchi agentligi yoki sanitariya epidemiologiya xizmatini qo'yib bo'lmaydi chunki bu mumkin emas cheklangan xodimlar soni bor ulardan bizda ham bu uchun o'sha jamoatchilik nazoratini agar yo'lga qo'ysak keyin mana yana to'g'ri aytdilar profilaktika ishlarini ya'ni o'sha aholi bilan tushuntirishlarni o'tkazish kerak haqiqatdan mana siz e'tibor beribsizki o'sha muddatni qo'yilishi kerak qonun talablarida hujjatlarda belgilanki har bir mahsulot chiqqandan keyin uni iste'mol qilish muddati bo'ladi ishlab chiqaruvchi demak iste'mol qilgan sanasini hamda o'sha şey belgilangan muddatini qo'yish kerak agar bu muddat o'tgandan keyin bu mahsulot xavfli hisoblanishi mumkin degan tamoyil bor shunga rioya qilish kerak o'sha uchun jamoatchilik e, nazoratini yo'lga qo'yish profilaktika ishlarini qilsak o'zimiz albatta o'sha oziq ovqat xavfsizlik sohasida qanaqadir yutuqlarga erishib olamiz mana yaqinda manda shunaqa e, vaziyat bo'ldi молочный продукты oldim smetanani e, yaroqli muddati hali amalga oshmagan yaxshi uch kun bo'lgan ekan ya'ni muddati o'tmagan demoqchiman o'tmagan yani, uh -huh. uyga olib keldimda уже ochib qarasam ponglagan unga nima deysiz u magazinchi виноват emasku что magazinchilar ham odam ko'rdi muddatlari нормальны olganda ular iste'molchi ko'zi bilan qarashimiz kerak sotuvchi ko'zi bilan va ishlab chiqaruvchi ko'zi bilan qarashimiz kerak man yurist ko ko'zi bilan ham qarayman karay, endi avvalambor bu sohaga o'zi buni yaxshilash uchun Uh, ikkala tarafda ham tadbirkorlik madaniyati rivojlanishi kerak hozir biz mana ko'rsatuvdan oldin gaplashayotgandek shu masalanda ham iste'molchi madaniyati oshishi kerak tadbirkorlik madaniyati oshishi kerak deganda de, nimani nazarda tutyapman o'zi bozorni tabiiy qonunlari bor mana biz chiqargan sun'iy qonunlardan tashqari ma deputatlarimiz qabul qilgan boshqa insonlar tarafidan qabul qilingan qonunlardan tashqari bozorning o'zini tabiiy qonunlari bor ya'nikim bu tabiiy qonun nima agarda siz yomon mahsulot chiqarsangiz shu yomonligi bo'yicha gap tarqalsa brend brend ishonch cho'kadigan bo'lsa savdoyingiz o'zi tushib ketadi bu hech bir joyda qonun bilan ko'rsatilmagan lekin bu tabiiy qonun ana o'sha tabiiy qonunlar ishlashni boshlasagina odamlar sifatli narsa olishni boshlaydi va tadbirkorlar ishlab chiqaruvchi çi, sifatli narsa ishlab chiqaradi sotuvchi ham nazorat qiladi agarda noto'g'ri narsa chiqarib qo'ysak yoki noto'g'ri narsa sotib qo'yadigan bo'lsak ertaga hech kim olmaydi degan qo'rquv bo'lishi kerak unaqa bugun bitta brendda chiqardi sal na, vaziyat og'irlashib qoldi yomonroq narsa qilib nomi buzilib qolsa ertaga brendni o'zgartirib qo'yishi bo'lmasligi kerakda agar o'sha joyda tegishli tartibda yo almashtirib berilmasa iste'molchilar huquqini himoya qilish to'g'risidagi qonunga asosan almashtirib berilmasa yo sifatli xizmat ko'rsatilmasa zudlik bilan iste'molchilar huquqini himoya qilish jamiyatiga yoki prokuraturaga tegishli idoralarga murojaat qilish kerak lekin haqiqatdan produkti lekin yomon bo'lsa agar hozir man aytgan narsada mana produktaga man моlocныйni ichiga kirib chiqmaydi tadbirkor to'g'rimi u срокga qarab olgan unga kim javob beradi mana shu savolga javob topaylik mana shu savolga javob bu yerda faqatgina muddat emas muddatdan tashqari saqlash sharoiti ya'ni musbat gradusda yoki bo'lmasam nechidan nechigacha gradusda saqlanish kerak degan joyi bor lekin ko'pincha ko'ramiz misol uchun mayonez kabi mahsulotlar peshtaxtada turadi bu mumkin emas u o'zi alohida joyda bo'lishi kerak keyin chiroq o'chib qolish holatlari bor shuning uchun ularda faqatgina muddat ideal bo'lishi mumkin lekin saqlash sharoiti yoki tashish sharoitlari to'g'ri kelmaydigan bo'lsa bozorlarda ko'rishingiz mumkin ko'chaga taxlab tashlashadi yog'lar yog'lar o'sha quyosh nurida qanaqadir protseslar ketadi sog'liqqa zarar beradigan odamlarni insonlarni o'zi uzı, o'zini huquqlarini bilishi ya'ni ijtimoiy faolligi ham muhimda shuni aynan jurnalistlarga blogerlarga chiqib mana mana shunaqa holat deganda shov shuv ko'tarish kerak bu Ta degani ben... tadbirkorlarni pastga urish degani yo'q niein tadbirkor faqatgina ha. aybdor haqiqiy rostdan ham o'sha iste'molchilarni o'zini vatandoshlarini zarar keltirayotganini shov shuvga aylantirish kerak bu yaxshi mexanizm butun dunyoda ishlaydigan shuning uchun siz aytganingizdeki brend uchun titrashadi odamni jazolash uchun ikkita işte, talab bitta talab bo'ladi ayb bo'lishi kerak aybi bo'lishi kerak aybsiz odam jazolanmaydi mana man sekin sekin tushuntirib beraman ayb ikkiga bo'linadi qasd va ehtiyotsizlikka qasddan yomon mahsulot chiqarishi mumkin yoki ehtiyotsizligi oqibatida bola boya bular aytganidek bula, bula yaxshi mahsulot olganda tegishli bo'lmagan joyga qo'yganligi uchun to'g'ridan to'g'ri o'zi yozib qo'yibdi ochiq quyosh nuri tegadigan joyda saql saklan... <laughs> <kalacilik> <laughs> man misol tariqasida aytamanda shunaqa joyda saqlanmasin degan bo'lsa ham shunaqa joyda saqlangan bo'lsa agar buni ehtiyotsizligi oqibatida bo'lgan bo'lsa tadbirkor javob beradi m sotuvchi tadbirkor javob beradi agarda u ishlab chiqaruvchining ehtiyotsizligi bilan bo'ladigan bo'lsa ishlab chiqaruvchi bo'ladi buni tegishli tartibda mutaxassislar xulosa berishi kerak lekin ko'i oia hozir birdaniga o'tirib bitta muddatni o'zi yetarli emas odamga biror bir aybni qo'yish uchun yo'q bir narsani bilingda qarang hozir hozir shu yerda sizga savol to'g'ri hech kim tadbirkorlarni yomonlamoqchi ayblamoqchi emas ularni mehnati ketgan lekin sotib olayotgan iste'molchi ham o'zidan o'zi qayerdandir pulni tayyor pulni topib olib kelib nimadir sotib olmaydi bilasizmi ishlab oy davomida ishlab oylik olib o'sha oyligiga nimadir xarid qiladi oziq ovqat sifati va xavfsizligi to'g'risidagi qonunda yozilgan masalan iste'mol muddati o'tgan mahsulotlarni sotish mumkin emas bu qonun buzilish holati hisoblanadi bu yerda hozir hech kim mana kimnidir ayblash kerak emas lekin masalan sotuvchi ham iste'molchiga har doim xavfsiz oziq ovqat mahsulotarini yetkazib berish kerak uni burchi uni xizmati bu shart hamda ishlab chiqaruvchi ham har doim xavfsiz o'sha talablarga javob beradigan mahsulotlarni yetkazib berishi kerak chunki bu yerda xavfsizlik tarafi davlat tarafdan nazorat qilinadi man shunga hozir bir urg'u bermoqchiman mana mana butun xizmatlar bor sanitariya epidemiolog xizmat mana iste'molchilar va boshqa veterinariya xizmatlar bular iste'molchilarni ya'ni fuqarolarimizni xavfsizligiga kafolat beruvchi mahsulotlar nazorat qilinadi o'zbekistonda uh, faqat toshkent shahri emas bu do'konlar bor yoki bo'lmasa u uh, viloyat markazlari qaysiki iste'molchi chiqib yoki undan yoki bundan mahsulotlarni olish mumkin bo'lgan holat emasda bu o'zbekistonda uh, o'n mingga yaqin mahallalar bor aholi punktlari soni ham ko'p u chekka qishloqlardagi bitta kichkina qishloqda bitta do'kon borda u qishloqda yashaydigan aholi xohlasa ham o'sha joydan oladi xohlamasa ham o'sha joydan oladi endi bitta e, savolda endi baribir savol emas bu muammoki e, hozir bobir aka ham to'g'ri aytib o'tdilar hurmatli ekspertlarimiz juda ham to'g'ri aytib o'tdilar haqiqatdan yaroqlilik muddati masalasiga e'tibor berish nuqtai nazaridan iste'molchilarimizni o'sha e, e, bilim saviyasini rivojlantirish masalasi ham bor keyin o'sha e, do'konda mahsulotlarni sotish bilan bog'liq bo'lgan sharoitlarga ham qaralishi kerakda endi Uh, ko'p joylarga boramiz hozir hurmatli o'sha uh, bizni uh, sanitariya epidemiologiya nazorat idorasini vakillari ham aytib o'tyaptiki moratoriy yo'q xohlagan vaqtda borib tekshirish mumkin endi belgilangan tartibda belgilangan tartibda qachonki xohlagantartibda xohlagan vaqtda deganligim qachonki murojaat bo'lsa murojaat bo'lsa agar iste'molchi haqiqatdan o'zini huquqlarini buzganligini buzilganligi to'g'risida murojaat qilgan bo'lsa bularga o'sha asosda borib tekshirishi mumkinda lekin hozir hamma joyni qamrab olishga imkoniyati yetadimi yetmaydimi yetmaydi yetmaydi lekin o'sha uh, joyga borgan idorani vakillari uh, lozim darajada masalan endi хronoметrаj uh, qilinganda bitta o'sha uh, inspektorni yoki bitta uh, vakolatli shaxsi Uh, bir kunda o'rganishi mumkin bo'lgan tekshirish to'g'ri cheklangan tekshirganda o'zini belgilangan tartibi bor lekin borib targ'ibot qilishga hech kim to'sqinlik qilmaydiku uni faoliyatiga aralashmayapti xuddi uh, shu ishni qanaqa darajada bajaryapti qachonki u uh, bizni buni tan olish kerak qachonki u uh, aholi norozi bo'lib turib murojaat qilgandan keyingina borib tekshiradi lekin uni o'zi borib tashkilotlarni o'zi borib tegishli idoralarni o'zi borib u hech qachonda tadbirkorga bundoq qilgin mana mana bu joyi shunaqa bo'pti degan maslahatni bermaydi qishloq joylarda qishloq joylardagi toshkentda yoki viloyatda markazlarda shaharlarda haqiqatan bu yo'nalishda tizim borda bir birini nazorat qiladigan jamoat nazorat tizimi ishlaydi lekin qishloqdagi nima aybi bor bitta mua bu masalaga kim javob beradi? jurnalistlarimizni hurmatli jurnalistlarimizni yoki blogerlarimiz bobur akalari nima qila oladi mayli o'sha hmm. tashkilotni kuchi yetmas ekan nimaga sizni kuchingiz yetmaypdi deputatsiz nimaga o'sha palonchini nomini aytmayapsiz e, deputatlikni birinchidan deputatlik vakolatim mahalliy o'zimni uchtepa tumanidagi biror no, bir kerak emas bo'lgan holat nima uchun hozir aytmaysiz mana jamoatchilik bilsin o'sha biz ham eshitdik birinchidan siz qochsangiz oldin men qochsam bu kishi qochsa jamoatchilik nazorat degan tushunchani o'zi nima hozirhamma oqibat bilan ba kurashyapti bartaraf qil oqibat bilan sabab bilan hech kim o'ylagani yo'q sabab to'g'risida hech kim o'ylamaydi biz o'zbekistonda tadbirkorlik kirib kelganiga o'ttiz besh yil bo'lgan bo'lsa o'ttiz besh yildan beri faqat bir xil o'ylaymiz bir narsani olib keladi do'konchi ustiga ming so'm qo'yib sotadi bo'ldi o'sha ming so'mda ishlash paydo bo'ladi hech qachon oddiy misol muddati o'tayotgan mahsulotga chegirma berish degan oddiy tushunchani o'zi hali kirib kelgani yo'q misol uchun bitta mahsulotga olti oy muddat berilgan to'rt oy o'tdi sotilmadimi birinchi o'rinda ishlab chiqaruvchi aytadi narxini o'ttiz foizga pasaytir bir oy yana sotilmadimi narxini yarm qil chet chetel sotilmadi hali sotilmadi muddati bor yaroqli undan keyin ham sotilmadimi sotuvchini o'zi o'zini qo'li bilan chetga olib qo'yadi ishlab chiqaruvchini o'zi kelib olib ketadi yo'q qiladi bizada qonunchilik bor qonunda belgilangan tartibda tekshirish bor xavfni tahlil qilib biza o'sha e, xabardor etgan holda biznes ombudsman deb mana hozir bular aytishdiki haqiqatdan tekshirib o'shanaqa lekin har bitta do'konni yoniga yo boshqa bir tadbirkor yoniga bitta siz xodimni qo'ya olmaymiz bizani o'zi cheklangan soni xodimlar soni bor endi bundayda hamma mana hozir ses vakili aytyapti bizni huquqimiz chegaralangan deputat e, e, aytsa huquq bor hammada o'sha qonun to'g'risida ishlasa nol olib ketsa bunaqada biz iste'molchilar huquqlarini himoya qilishimizga hojat yo'q hamma o'zidan o'zi o'zidan zoqit qilib olaveradi mana hozirgi kunda sifat xavfsizlik mahsulotlar bo'yicha o'zgargan narsalarni o'zimiz sezyapmiz mana shu muhokama ham shulardan bittasini dalolat beradi endi odamlar tushunish kerakki bitta narsani har bitta narsani o'zini egasi bor bizlar ham o'zimiz ko'rishimiz kerak o'zimiz talab o'zimizni qoidalarimiz talablarimizni talab qilishimiz kerakda huquqlarimizni o'shanda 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 keyin mana bu ishlab chiqaruvchilar orasida ham raqobat oshadi boyagi brend boshqa narsa degan so'zlar paydo bo'ladi muddati bor paytda bitta narx qo'yiladi muddat kamayayotgan paytda boshqacha narx qo'yiladi endi muddat tugashiga bir ikki kun qolganda tekinga beriladi amerikada nimaga bunaqa degan savol tug'iladi chunki uni utilizatsiya qilish qimmatga tushadi uni kelib joylardan polkalardan yig'ishtirib olib ketib borib utilizatsiya qilib uni qancha u xat hujjat qilish kerak man o'zimi misolda aytsam bu juda qimmatga tushadi o'shaning uchun tekinga man ko'p oldin savol berardim nimaga bunaqa bizada yo'q ekan ya, mana qanchadan yani, qancha supermarketlar bora nimaga tekinga bermaydi o'sha e, muddati tugaganini kelib yig'ishtirib olib ketishadi lekin tekinga bermaydi desam keyinchalik mana shu o'zimizni sohani chuqurroq o'rganish natijasida bildimki agar birovga tekinga bersangiz amaldagi qonunchilik bo'yicha u insonga nisbatan amaldagi soliq qonunchiligi soliq kodeksiga asosan unga nisbatan daromad hisoblanib siz tekinga berganiniz uchun yana o'n ikki foiz daromad solig'i to'lashingiz kerak aha mana aka siz to'g'ri aytdingiz biz sabab bilan kurashishimiz kerak oqibat emas qonunchilikni bu narsaga yo'l qo'yilmayaptida ko'ryapsizmi o'zi sovg'a ber unga tekinga bersangiz unga nisbatan daromad hisoblanib siz tomoningizdan ham berganingizga daromad solig'i bu narsadan sotuvchilar manfaatdormi yo'q yo'q sotuvchi undan ko'ra aka deydi ijtimoiy yo'q y aka deydi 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 unga yana qo'shimcha oxirigacha aytoay man bunga qo'shimcha o'n ikki foiz soliq to'lab yana birov uchun to'laganimdan ko'ra deydi de ishlab chiqaruvchiga qo'ng'iroq qiladi aka olib keta qoling narsangizni iganim yaxshi albatta bu, bu yerda man kichkina axborot bermoqchi edim mana hamma o'tirganlar uchun demak hozir adliya vazirligi tomonidan mana shu hozir sharing deyiladi siz aytgan narsa narxni kamaytirib borish keyin mana bu soliqlardan ozod qilish ya'ni xayriya qilish bo'yicha hozir prezident qarori loyihasi tayyorlangan endi bizaga davlat organi sifatida kelgan bu hozir amalga oshmoqda и bu yo'lga qo'yilish natijasida arafasida shuni ma'lumot tariqasida aytmoqchim qii hozir bu ishlab chiqilyapti endi muhokamadan keyin qabul qilingandan keyin bu hayotga tadbiq etiladi lekin shunaqa uh, yo'nalishga ham o'tish kerakki mana masalan bizaiza partiya faolimiz biza doim shu qonun chiqadimi qaror chiqadimi biza doim aholiga tushuntirishga harakat qilamiz endi kerakli darajada bo'lmasa ham qanchadir darajada biz o'shanga natijaga erishyapmiz lekin har bir idorani xodimi uni uh, borib tushuntiradigan bo'lsak tadbirkor tushunadi tadbirkor no. kimni hurmat qiladi uzr so'rayman tadbirkor kimni hurmat qiladi tadbirkor o'ziga ertaga tekshiruvchi bo'lib kelishi mumkin bo'lganni uni jazolash mumkin bo'lgan odamni gapiga quloq soladi hurmat qiladi hozirgi kunda tadbirkorlik <laughs> subyektini borib tekshirishdan oldin o'sha belgilangan tartib tekshirishdan oldin albatta profilaktika ishlari o'tkazish belgilangan qonunda farmon bilan ham chiqqan buni hozir borib o'zimizdan o'zimiz uni ogohlantirmasdan tekshirishimiz mumkin emas tekshirish mavzusini borib tushuntirasiz bu bo'yicha amalga qanaqa talablar qo'yilayotganligini tushuntirasiz keyin o'sha vaqtida o'n kundan keyinmi yo bir oydan keyinmi borib o'sha natijasi bo'yicha tekshiradi ya'ni man aytmoqchiman demak faqatg o'n kunlik yigirma kunlik unga vaqt beriladi o'sha kamchiliklarni to'g'irlashga hamar o'sha kamchiliklarni to'g'irlash jarayonida kimdir zaharlanib qolsa yo' yo'q unda bu profilaktika deyiladi tan olish kerakda bor gapni tan olish kerak bunaqa ogohlantirish berish mexanizmi tekshiruv organlarini deyarli hammasida bor tadbrn ishlab chiqaruvchini o'zi muddati o'tgan mahsulot sotishdan manfaatdor bo'lmasligi kerak to'pat o'shanda sekin sekin bu muammo hal bo'ladi avvalo man olayotgan narsamni sifatiga qarab olay man o'zim ham mas'ul bo'lib shu ishga yondashib oilamga olyapman O'zim sog'lig'im o'zimga kerakmi biz qaraylik bizham soliqqa magazinchiga chiqarayotgan firma xodimlariga anavi qilvermasdan murojaat qilavermasdan avvalo o'zimiz birinchi o'rinda qarab olaylik to'g'ri tekshiruv xalq tomonidan nazorat olib borilishi kerak lekin tadbirkorni tekshirishni cheklanishiga man yuz foiz qo'shilaman biz qo'rqitib <laughs> qo'ymasligimiz kerak ba'zi holatlarda tadbirkorlar qo'rqib qolgandi tadbirkorlik qilishga qo'rqib qolgandi bir narsa ochsam ertasi kuni nima bo'lardi ertasi kuni sez keldi пожарный keldi u keldi bu keldi bu keldi oldin qo'rqinchli gaplar bo'lardi hozir unaqa emas tadbirkorlir ochmoqchimi hatto davlat manfaatdor bo'lishi bu kerak bundan o'sha odamga bitta yurist bitta yaxshi buxgalter biriktirib berish şey. kerak ukamizni gapini sal tushunmadinglar <laughs> to'g'ri aytdilar bular bular tekshiruv deganda ichki nazoratni nazarda tutgandilar ya'ni do'konlarda o'zini mas'ul xodimlari bo'ladi xavfsizlikka javob beruvchi o'sha o'zi tekshirib chiqsin deyapti tashqi tekshiruvchi sanitariya eidemi xizmati yo soliq boshqasi demadilar bugun tadbirkorlarimizni yomon demoqchi emasmiz lekin bir narsani unutishimiz kerak emas sog'liq nima bo'lgan taqdirda ham sog'liq birinchi o'rinda turadi xudo ko'rsatmasin mana shu do'konlardan xarid qilinayotgan narsalar orqali shu kichkinagina so'k orqali deymiz ichib zaharlanib xudo asrasin ya'ni hayotdan ko'z yumayotganlarni ham eshitganmiz demak tosh tarozi faqatgina bozor uchun emas balki vijdon va imon pokligini o'lchash uchun ham berilgan deb bekor aytishmaydi bugungi ko'rsatuvimizdan ko'pchilik o'zi uchun ibrat oldi degan umiddamiz aytmoqchi bo'lganlarimiz mana sizlar yana uchrashamiz salomat bo'ling